Selamun aleyküm, aziz abunatçılar. Bana bugün hurma daraxtini kesiş o'rganamiz. Xudo xolasa inşallah qo'ldan kelgancha bilganlarimizni o'rgatishga harakat qilamiz. Ko'rib turibsiz, bu 5-6 yoshli xurmo daraxti. Kesib turilgan. Ozgina xatolari bor, lekin kesib turilgan. Buni mana kesishni boshladik. Daraxt kesayotganimizda har doim hosilli shoxlar bilan hosil bermaydigan jiroy shoxlarni ajratib olishimiz kerak. Bitta asosan o'sha tepaga chiqqan shoxlar jiroy modulyar hisoblanadi. O'suvchi shoxlardan hosil beradi va bu yonga chiqqan shoxlardan keyin bu novdalarni tagidan ham yaxshi rivojlangan bo'lsa ko'zlaridan beradi. Ularda kamroq beradi. Asosan mana shu mayda shoxlarda beradi. Bo'lmasa daraxt kesishdan oldin o'zi har doim ichkariga o'tgan, hatto shakllangan shoxlarni birinchi navbatda xalaq beriladigan shoxlari kesiladi. Va shoxlarni qo'yayotganimizda iloji boricha xurmoda ham yolg'iz qo'yishga harakat qilamiz bittadan. Yoki agar ikkita yo uchtadan qo'yadigan bo'lsak, shu joydan chiqqan shoxlar keyingi yil yana 4 ta 5 ta chiqadi, o'sha joy keyingi yil emas, mana shu vegetatsiya paytida o'suv davrida quyosh tegishini ham kamaytirib qo'yishi mumkin. Ichkariga qaragan shoxlar olib tashlaymiz. Sizga ko'rinmagan joylari bo'lsa, ichkariga qaragan shoxlar hammasi tozalanib olinadi. Yani bu joylashgan. Orqaga mana shu shoxlar hosilli shoxlar xurmoda shunaqa hisoblanadi. Xurmoni o'zi asosan bahorda maychi qazgandan keyin kesish tavsiya etiladi. Chunki qishda xurmoni bu subtropik meva hisoblangani uchun sovurish darajasi yuqori. Qishda ko'p shoxlarni sovuq uradi va buni sovuq urgan urmaganligini bahorda ma'lum bo'ladi. Ungacha hali unaqa 100% ajratish qiyin, endi to'g'ri mutaxassis ajrata oladi. Xurmo yana bitta joyi hisoblanadi. Xurmomizdan endi mana hosilga kirishni boshlagan. Hosil kurtaklari yo'q emas, bor. Baholasi ko'p bo'lmasa ham yaxshigina hosil olishadi. Inshaalloh baxtli. Xurmo o'zi boyayotganimda juda ser hosil deb hisoblanadi. Buni orasini ochib, yo'q, kesib o'raveramiz. Keyin o'sha boyayotganini baychi qazgandan keyin kessak yaxshiroq deb. Siz ungacha buni qaysi shoh qurgan qurmaganini bilmaymiz. Olganda bu xurmomizda faqatcha noto'g'ri shoxlar ham kam ekan. Oldin yaxshi kesilgan shoxlar. Ko'rinishda bo'lsa bo'ladi, oralari ham juda yaqin emas.
Mana xonadonlarimizda kesilgan xurmolar. Ko'ryapsizlar qanaqa kesilganini. Juda xato kesilgan. Juda ko'p shox qo'yilgan. Xuddi mana shunaqa kesuvchilarga tavsiyamiz shu bizni ani kesganimizni ko'rsanglar bitta-bittadan qoldiramiz. Tagidan olib tashlanmagan chiqasi hammasi 100% qaytarilgan. Mana bitta shoxni o'zida 10 ta shox bo'lsa şu 10 ta shoxdan keyingi yil yana 10 tadan shox chiqadi. Shu bilan daraxt ahvolini bilavering qanaqa bo'lishini. Mana ikkinchi xurmo ham shu. Bu sharoitida. Bitta-ikkita daraxt borlarga tavsiyalarimiz o'sha bizning videolarimizni ko'rib bemalol o'zingizlarning uylarda kessanglar bo'ladi. Mash iloji borsa ancha seriyalashtirib ishlarini ochib yaxshi hol kelib qoldik endi. Endi yaxshi.